Assalomu alaykum. Olamon ichidan yaqqol ajralib chiqish tuyg'usi tabiiy jarayon bo'lib, ko'pchilikka juda ham yaxshi tanish. Ammo barcha insonlar ham buning uchun o'z hayotini tubdan o'zgartirib yuborishga tayyor bo'lmaydilar. Biroq bizning bugungi qahramonlarimiz bundan butkul mustasno. Xo'sh, o'z tashqi qiyofasini deyarli tanib bo'lmas darajada o'zgartirib yuborgan insonlar bilan tanishishni xohlaysizmi? Unda boshladik. Soch va soqol chiqari. Sarda muxtaror. 2 oyda 15 kg ozish. Oyda 10 kg semiray. Soch savda muxtaror internet magazinida. Qorlarni yo'qotib press chiqari. Oyoq terlashi va tanadagi tuklarni yo'qotish. Soch savda muxtaror internet magazinida. Oq bo, qora bo, sariya, ajinlarni ketkazadi. Soch savda muxtaror internet magazinida. Birinchi, Tran Weihei. Ba'zi insonlar ma'lum sabablarga ko'ra boshlarini yuvishdan mutlaqo voz kechishga majbur bo'lishadi va bu biroz yoqimsiz hol albatta. Biroq dunyodagi eng uzun sochli erkak sanalgan vietnamlik Tran Van Hei buni ongli ravishda amalga oshirgan. U soch oldirish oqibatida jiddiy xastalanib qolgach, qariyb 50 yil davomida mutlaqo sochini oldirmaslikka qaror qilgan. Jiddiy betob bo'lib qolishiga o'z-o'zidan u kesilgan sochlarni ayblagan. Gar shunday ekan, demak ushbu xavfli amaliyotni boshqa qaytarmaslik lozim deb hisoblagan. Shu vaqt mobaynida vietnamlik ushbu inson atigi bir necha marta sochini yuvgan va umuman ularni parvarishlashga unchalik ham e'tibor qaratmagan. Buning o'rniga shunchaki ularning o'sishiga qo'yib bergan. Natijada uzunligi naqd 6 metr, og'irligi esa 10 kg keladigan katta yaxlit bir dread hosil bo'lgan. Shuning uchun ko'chaga chiqishdan oldin u o'ziga xos sochli ilonni bir necha bor bosh qismiga o'rab olib, hosil bo'lgan to'plamni turban ichiga mahkamlab olishi kerak bo'ladi. Eng ajablanarlisi, hatto shu holatda ham Tran Van Hei Guinnessning rekordlar kitobidan joy ololmagan. Aytishlariga qaraganda u shunchaki rekord qayd etilish uchun ariza topshirmagan. Ikkinchi, Sahar Tabar. Ehtimolsiz, Anjelina Joliga o'xshash uchun 50 marta plastik operatsiya qildirgan Sahar ismli ayol haqida eshitgandirsiz. Biroq oxir-oqibat u Tim Burton suratga olgan multfilm qahramoniga o'xshab qolgan. Ammo tan olish lozim, uning suratlari aslida kuchli taassurot uyg'otishi mumkin. Biroq keyinchalik ma'lum bo'lishicha, insonlarni biroz qo'rqitib yuboradigan obrazning bir qismigina aslida jarrohlarga tegishli bo'lgan ekan. Ammo chindan ham bir nechta plastik operatsiyalarni boshdan o'tkazishga majbur bo'lgan. Biroq ularning soni aslo 50 ta bo'lmagan. Sahar liposaksiya qildirgan, biroz burnini to'g'irlatib, labini shirdirgan. Kelin jasad obrazi esa shunchaki o'zini ifoda etish uchun yaratilgan. 3-chi, Jay. Har birimiz bolalik chog'imizdan tishlarni tozalash qanchalar muhim ekanligini juda yaxshi bilamiz. Ammo Buyuk Britaniyada istiqomat qiladigan Jay ismli ushbu inson aftidan buni bilmagan yoki ushbu qoidaga rioya etmaslikka qaror qilgan. Nima bo'lgan taqdirda ham u 20 yil davomida biror marta bo'lsa-da tishlarini tozalamagan. Jayning aytishicha u og'iz bo'shlig'i gigiyenasiga hech qachon jiddiy yondashmagan. Shu tariqa tishni tozalamaslik illatunda bolalikdan shakllanib qolgan. Ustiga ustak Jay har xil shirinliklar bilan gazli ichimliklarni juda ham yoqtiradi. Biroq bu jihat faqatgina uning zarariga xizmat qiladi xolos. Garchi uning og'iz bo'shlig'ida sodir bo'lgan dahshatli jarayon orzularining ro'yobiga chiqish uchun to'sqinlik qilgan bo'lishiga qaramay, Jay buni to'xtatish uchun hech narsa qilmagan. Oxir-oqibat u "Men o'z tanamdan uyalaman" loyihasining britancha talqinida ishtirok etishga qaror qilgan. Jayning tishlari qay ahvolda ekanini ilk bor ko'rgan tish shifokor qay holga tushganligini faqat tasavvur qilish mumkin. Yaxshiyamki uning baxtiga tish shifokorning asablari mustahkam bo'lib chiqdi. Jayning 11 ta tishini sug'urib tashlab, unga yangi implantlar qo'yilgandan so'ng unda mutlaqo yangicha tabassum paydo bo'ldi va Jay butkul o'zgarib ketdi. Ushbu murakkab jarayon hammasi bo'lib 5 oyni o'z ichiga oldi. 4-chi, Luis Padron. Argentina poytaxti Buenos Aires shahrida istiqomat qiladigan Luis Padron bolaligidanoq tom ma'noda elflar, farishtalar va har xil fantastik mavjudotlarning ajoyib muxlisi sanaladi. Qaysidir ma'noda uni to'g'ri tushunish mumkin, negaki fantasy anchayin qiziqarli janr hisoblanadi. Biroq ulg'aygani sari uning ushbu qiziqishi o'tib ketmadi. Aksincha bundan-da kuchayib ketdi. Oxir-oqibat Luis elf bo'lishga qaror qildi. Avvalgi 14 yoshga to'lganda u yuz terisini hamda sochlarini oqartirdi. Hozirda turli xil kremlar, bo'yoqlar, injeksiyalar va terini maksimal tarzda oq saqlaydigan quyosh nuridan himoya qiluvchi vositalarga u o'rta hisobda har oyda 5000 dollar mablag' sarf qilyapti. Shuningdek, u plastik operatsiya uchun taxminan 35000 dollar pul sarflagan. U iyak osti liposaksiyasi, rinoplastika,
Bosh qismidan bo'lak tananing barcha tuklarini oldirib tashladi va ko'zlarining rangi hamda quloqlarini butkul o'zgartirdi. To'g'risi, ko'z operatsiyasidan so'ng uning ko'rish qobiliyatida bir qator muammolar paydo bo'ldi, ammo ushbu omil losni to'xtatish uchun yetarli bo'lmayapti. Elflarning ajoyib muxlisi hammasi bo'lib 40 ga yaqin operatsiyani boshdan o'tkazdi. Biroq bu hali hammasi emasga o'xshaydi. Shuningdek uning kelajakdagi rejalari qatoriga oyoqlarni uzunlashtirish hamda ko'zlar kesimini oshirish kabi operatsiyalar kiritilgan. Luisning aytishicha, ushbu operatsiyalardan so'ng u o'zini hozirgidan ko'ra yaxshiroq his etarkan va uzuklar hukmdori serialda elf rolida suratga tushishdan umid qilib qolarkan. 5. Mauricio Galdi. Qizlar unga o'xshash uchun Barbie qo'g'irchog'i yetarlicha mashhurlikka ega. Braziliyalik Mauricio Galdi 8 bor jarrohlik operatsiyasini boshdan kechirdi va aynan shundan keyin Barbie qo'g'irchog'iga juda ham o'xshab qoldi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, bunga uni hayotning o'zi majbur qilib qo'ydi. Bolalik paytidan Galdi aktyor bo'lishni orzu qilardi va 17 yoshda u ilk bor o'zini kinoda sinab ko'rishga qaror qildi. Biroq uning bolalik orzusi bir lahzada chippakka chiqdi. Casting jarayonida hay'at a'zolari unda hech qanday qobiliyat mavjud emas deb unga rad javobini berishdi. Ustiga ustak, uning tashqi qiyofasini ham tanqid ostiga olishdi. Shu bois, 18 yoshga to'lishi bilan Galdi barchasini o'z qo'llariga olishga qaror qildi. Moddiy imkoniyati cheklanganligi bois, uning tashqi qiyofasi sekin-asta o'zgarish jarayonini boshdan o'tkazishga majbur bo'ldi. Biroq yakunda Galdi o'z maqsadiga yetdi va yulduzga aylandi. Mauricio kengga aylangandan so'ng, jurnalistlar uni bir zumga bo'lsa-da tinch qo'yishmadi. Hozirda uni ko'plab teleshoularga taklif qilishmoqda. U ko'plab moda bilan bog'liq fotosessiyalarda suratga tushmoqda va o'zi orzu qilgani kabi zodagonlarga xos hayot kechirmoqda. 6. Arlindo Di Souza. Sun'iy yo'l bilan mushaklar hajmini oshirishlik bodibilderchilar uchun anchayin ulkan ishtiyoq paydo qilishi mumkin va Arlindo Di Souza bundan mustasno emas albatta. Hozir u 47 yoshni qarshilagan va Braziliyaning Arlindo shahrida istiqomat qiladi. U anchadan buyon bodibilding bilan shug'ullanib kelmoqda. Shu vaqt mobaynida mushaklarni yetarli hajmda oshirish uchun Arlindo deyarli barcha vositalarni sinab ko'rdi. Shu jumladan u steroidlar qabul qildi, otlar uchun mo'ljallangan vitaminlarni ichdi va turli xil gormonlarni oldi. Biroq bularning hech biriga kerakli natijani olib kelmadi. Shunda uning bir tanishi Sintel degan vositani tavsiya qildi va natija kutilgandan ham a'lo bo'lib chiqdi. Mushaklar qisqa vaqt ichida yiriklashib, tez orada haddan ziyod kattalashib ketdi. Uning mushaklari hatto shirilmagan holatda ham ancha katta bo'lib, biroz g'alati ko'rinadi. Ammo bodibilder uchun mushak shirishning ushbu yangi usuli shunchaki xazina bo'lib ko'ringanda. Biroq tez orada kutilmagan voqea sodir bo'ldi. Uning Paulinio ismli do'sti xavfli infeksiyalar oqibatida olamdan ko'z yumdi. Aynan mazkur voqeadan so'ng Arlindo do'stining o'rnida o'zi bo'lib qolishi mumkinligini anglab yetdi va Sintildan butkul voz kechdi. Darvoqa, sportchi infeksiya qabul qilish davrida ham mashg'ulotlarni aslo to'xtatmadi va har doim qilib kelgan ishini bajarishda davom etaverdi. Ukollar esa ushbu jarayonni maksimal tarzda tezlatib berdi. 7. Keti Yung. 81 yoshni qarshilagan amerikalik Keti Yung dunyo bo'yicha rasman eng nozik bellar sohibasi deb tan olingan. Mazkur ko'rsatkich Guinnessning rekordlar kitobidan joy olgan. Uning bel qismi hajmi, ya'ni aylanasi atigi 38.1 cm'ni tashkil qiladi xolos. 22 yoshida u o'z uchun ancha qiziqarli bir jihatni aniqladi, ya'ni korsetni. Keti Yungning so'zlariga ko'ra, unga Shamollarda qolgan hislarim kinofilmidagi qahramonlar juda ham yoqardi va shu tariqa u skumerlarga taqlid qilishni boshladi. Ushbu ayol 3 farzandni dunyoga keltirdi va shundan buyon korsetni umuman yechmay keladi. Ketining turmush o'rtog'i taniqli jarroh hisoblanadi va aynan u rafiqasining salomatligini nazorat qilib keladi. Uning e'tirof etishiga ko'ra, Keti mutlaqo sog'lom. Nima ham derdik? Albatta uning so'zlariga ishongimiz keladi. Bunday nozik bellar bilan oddiy magazinlardan libos topish ancha mushkuldir. Shu bois u buyurtma asosida o'ziga liboslar tiktirishga majbur bo'ladi. Ketining so'zlariga ko'ra, u ushbu korsetlarda o'zini ajoyib his qiladi. 8. Denis Avner. Denis Avner o'zining noyob tashqi qiyofasi tufayli butun dunyoga mashhur bo'lib ketdi. U ko'plab plastik operatsiyalardan so'ng mana shunday ko'rinishga ega bo'ldi. Yakuniy natija esa kutilgandan ham ziyoda bo'lib chiqdi. Oddiy insondan Denis mushuk odamga aylandi. Biroq uning ushbu qiziqishini oddiy tantilikka yo'ymaslik lozim. Boisi uning ajdodlari Guro hamda Lakota hindu qabilalarining vorislari bo'lishgan va tatemga monand o'z tashqi qiyofasini o'zgartirishlik Guro qabilasining qadimiy an'anasi bo'lganligini ta'kidlagan.
او اوزگه پسیب کلیوتکن مشک دیگن خنده اسمن آلب قبیل آخسه خالگه مسلحت سورب مراجعت کرده او دینیسن یولبرسیزدن بارشی لازم دی پروخلند رده و اینن شندن سونی اونیر اوستنسن منیپولیسی قلشگی کرشده بونین ایچیگه کپلب شو جمندن بطون یوزن قبلش لازم بولگن تطیراف گلر یردشلیک برون دیوارلرن سلجیتشلیک قاش، پیشانه و کنچیر قسمان اوزگرترشلیک چیلر ناقرترشلیک مخصوص کرانالر ارنتشلیک و البته مویلولر قویشلیک یبه تزد چیلر خم کرتلده شنده اقلب دینیس اوزگه خواست تشقی قیافه یه بولده اوز شهره ده مشغورلیک یرشده و تیستیز و تسیس یخمده انتریولر ده اشتراکی تشون دیرلی بطون امریکانی کزب چخده 9. Erik Sprag. Garchi Erik Sprag ismi sizga mutlaqo hech nima anglatmagan taqdirda ham, siz yuqori ehtimol bilan kaltakesak odam haqida eshitgan bo'lsangiz kerak. Bugungi kunda Erik jarrohlik yo'li bilan ikkiga ajratilgan va xuddi kaltakesakning tilini eslatib yuboradigan til qismiga ega. Bundan tashqari, unga barmoq changali ostiga mustahkamlangan tirnoqlar hamda uning qosh ustida joylashgan qismini g'alati o'simtaga aylantirib yuborgan peshona teri ostidagi 5 ta teflon implantlari o'rnatilgan. Qolaversa, tatuirovka ustasi tomonidan yaratilgan maxsus kaltakesak terisi ham unga alohida qiyofa bag'ishlab turadi. Tish shifokori qabulida o'tkazilgan mashaqqatli seanslar tufayli Erik oldi tishlarini ozroq aralatishga muvaffaq bo'lgan. Intervyulardan birida kaltakesak odam eng katta orzulardan biri bu haqiqiy dumga ega bo'lish deb aytib o'tgan. Bu kabi operatsiyani amalga oshirishlikdan uni aynan haqiqiy dumni implant qilish imkoni yo'qligi to'xtatib turibdi xolos. Balki hammasi hali oldindadir. Darvoqa aynan Sprag tana modingining asoschisi sanaladi. O'z tirikchiligi ushbu inson turli xil namoyishlar orqali pul ishlab topadi. Odamlar inson tanasining bunday g'aroyib modifikatsiyasini ko'rish uchun pul to'lashga tayyorlar. Shuningdek, Erik televideniye uchun ham bajonidil suratga tushyapti va o'zining ushbu kaltakesak obrazini u imkon qadar tez-tez hamda ko'proq namoyish etishga harakat qilyapti. Ba'zi manbalarda keltirilishicha, kaltakesak ko'rinishdagi tananing bunday o'zgarishi Erik uchun 250 ming dollarga tushgan. Qolaversa, u tatuirovka ustasi huzurida taxminan 700 soatni o'tkazishga ham majbur bo'lgan. 10. Amu Hadji. Eronlik Amu Hadji dunyodagi eng iflos inson nomini qo'lga kiritdi. Bunday g'alati maqomni u so'nggi 60 yil ichida oddiy gigiyena taomiliga rioya etmaganligi uchun oldi. Boshqacha qilib aytganda, Hadji qariyb yarim asrdan ortiq vaqt davomida mutlaqo yuvinmadi. Qariyaning istiqomat qiladigan muqim boshpanasi mavjud emas. Shu bois u tarki dunyo qilgan holda cho'lda istiqomat qiladi. Bu kabi hayot tarzini u yoshlikda boshdan o'tkazgan qandaydir emotsional stress holatidan so'ng boshlagan. O'shanda u sivilizatsiya qulayliklaridan voz kechib umuman dush qabul qilmay qo'ygan. Bundan tashqari, agar dush qabul qilgudek bo'lsa, darhol kasal bo'lib qolishiga amoni ishonchi komil. U topgan narsasi bilan oziqlanib, qabrni eslatib yuboradigan chuqurda uxlaydi. Qishda uning tunaydigan joyi sovuq bo'lganligi bois u mahalliy aholi tomonidan barpo qilingan kichik kulbaga ko'chib o'tdi. Amoning tozalik bilan yaxshi chiqisha olmasligi faqatgina uning tanasiga oid emas, boisi qariya qasdan sarxilga yo'liklar hamda toza suvni iste'mol qilmaydi. Suv ichadigan idish sifatida u mana bir necha yildan buyon mutlaqo yuvilmaydi gan nefs sisternasini ishlatib keladi. Biroq shunga qaramay, u o'z tashqi qiyofasini parvarishlashga harakat qiladi. Yuzini ko'rish uchun u avtomobil ortini ko'rishga mo'ljallangan oynadan foydalanib, soch soqoli haddan ziyod o'sib ketdi degan xulosaga kelgach, o'ziga butkul yangi soch turmagi yaratadi, ya'ni ortiqcha tuklarni yoqib yuboradi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.